Chiqolmayman, oyimlarla. Voy. Chiqolmayman dedim, sizga oyim o'ydilar. Ha, hoz ko'rasan. Hoz qarab turgan hoz. Assalomu alaykum. Voy. Sen qizimmi? Voy, nima qildim oyim? Rahmat opa. Mana ko'nglim bilsangiz, bezovta qilmay turing. Ko'nglimga quloq tutib, iltimos qilsangiz. Orzularim bir dunyo, ularni qilayotir. Onamdan olay duo, shoshmay turing sovchilar, shoshmay turing jon sovchilar. Darvozam taqillatib ovora bo'lmay sovchilar. Sovchilar hoy sovchilar, jonim Qo'shnijon. Va alaykum assalom, Qudajon. Keling. Keldik. Ni hao. Qudajoni, asbob ketingiz. Qo'ydan keyin gaplashamiz.